Mana bu ikkinchi feromon tutqichimiz. Uni o'lchami ozgina kattarog'iga nisbatan. Bunga ham endi mana ko'rib turasizlar. Juda ham ko'p miqdorda yaxshi ko'rinadimi, yo'q bilmadim. Ko'p miqdorda tushgan. Kapalaklar mana yangi tushgan, uchib yuribdi masalan. Bunga ko'rinsa videoda. Bitta yaqin 2 kunda 100 taga yaqin kapalak tushgan bu 2 kunda. Bunaqa feromon tutqichimiz bilan juda yaxshi natijalarga erishasiz. Yilda boshida misol uchun may oyida qo'yib qo'ysangiz, 2 marta dispenserni aylanishtirsangiz avgustgacha misol uchun 200-300 tadan kapalak tutib olishga muvaffaq bo'lasiz. Bundan tashqari bu kapalaklarni siz misol uchun yig'ib olsangiz, ma'lum miqdorda esin. Bu baliqlarga, tovuqlarga yaxshi ozuqa bo'ladi. Protsessorlarda protein moddasi ko'p bo'lib, juda ham to'yimli ozuqa hisoblanadi. Tovuqlar tuxumni ko'paytiradi. Mana paxtadalasi, ancha katta paxta maydoni. Agar shunday lavushkadan, misol uchun 1 gektarga kamida 5 tadan qo'yilsa, mana shunaqa lavushkadan kamida 5 tadan qo'yilsa, erta bahorda, misol uchun may oyida qo'yilsa shu feromon tutqich. Mana shunaqa idishli feromon tutqichimizda may oyini shu g'o'zalar bir qarich aytaylik 20 sm bo'lgan paytda qo'yilsa va yil hech bo'lmasa avgustgacha turish kerak, bularni nazorat turishlaring kerak, 5 tadan qo'yib yoki bo'lmasa 3 tadan qo'yib gektariga. Avgustgacha tursangiz, sizga chiqqan erkak kapalaklarni asta-sekinligi bilan o'ziga jalb qilib olgandan keyin sizda erkak vakuum hosil bo'ladida, ko'sak qurtlari hali urg'ochilar urug'lamay qoladi, urg'och ko'sak qurti kapalaklar urug'lamay qoladida. Kapa qurtlar hosil bo'lishi keskin kamayib ketadi. 70%gacha siz mana shu yo'l bilan mana shu usullar ko'sak qurtiga qarshi kurash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Undan keyin ozgina qolgan qismiga zaharli ximikat sepmasdan entomofoglar bilan bemalol qarshi kurashishingiz imkoniyati tug'iladi. Rahmat hammalaringizga.